Badr jangida bir bo'lib, mushriklarni ta'zirini bergan. Bu ummatning birligi qani? Yoki bo'lmasam Andalus fathida birlashib barcha dushmanni yer bilan yakson qilgan u ummatning birligi, birdamligi qani? Hech bo'lmaganda Istanbulni ishg'ol qilib, fath etgan jasur va shijoatga to'la ummatning birligi qayerlarda qolib ketdi? Assalomu alaykum. Siz YouTube'dagi Top Ustivi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hurmatli dindoshim, agar sizga ushbu videolarimiz ma'qul kelsa, videoga like bosib, hamda yaqinlaringizga ham yuborib qo'yishdan erinmang. Zero biz sizga yetkazdik. Siz ham boshqalarga yetkazuvchilardan bo'ling. Oxirgi paytlarda internet orqali bir-birlarini kofir, murtad, mushrikka chiqarishlik oddiy holga aylanib qolganligi hech birimizga sir emas. Dinni tushungani ham, tushunmagani ham takfir qilishdan qo'rqmay qoldi. Bundan ham alamlisi, bundan bir necha kun avval o'zimizning hayotimizda real voqealikda bo'lib o'tdi. Xullas, voqea shunday boshlandi. Bir necha yillardan buyon internet orqali salom alik qilib yurgan birodar akalarimiz bilan birgalikda ko'rishishga qaror qildik. Ular meni o'z shahridagi Sulaymon tog'iga sayohatga taklif etishdi. Men ham u joylarda bir necha yillardan buyon bo'lmaganligim bois rozi bo'ldim. Xullas, ko'rishgan paytimiz peshin vaqti bo'lib qolgani sababli barchamiz bir jamoat bo'lib peshin namozini ado etdik. So'ng birgalashib Sulaymon tog'i tomon yo'l oldik. U joyga chiqib biroz manzarani tomosha qildik, suhbatlashdik. Bu orada ikki yigitni bir necha bolalar bilan tortishib ketganiga ko'zimiz tushdi-yu, darrov yonlariga bordik. Janjalning sababini so'rasak, ikki yigit Abdulloh Zufarning ma'ruzasini baland ovozda tinglab turgani bois, ko'pchilik bo'lganligidan g'ayratlanib ketgan boshqa bir tomon jim ketmay, xavorijlar o'zini ko'rsatyapti degan ma'nodagi turli xil gaplarni gapirib o'tib ketgan. Tabiiyki, bu gap ularga qattiq botib, adatlari kam bo'lsalarda, ko'pchilik bo'lgan yigitlarni to'xtatib, gaplariga dalil so'ragan. Ular esa hatto internetda eshitgan gaplarini ham takroran qaytarib berishga ilmlari, bilimlari yetmagan. Xullas, bu orada biz qo'shildik. Albatta, mojaroni to'xtatishga urindik-u, biroq har gaplarini birida tagi namanganlik bo'lgan bir kazzob bilan odamlarni do'ppisiz masjidga kirgizmaslikka uringan o'shlik bir nodonni gaplarini qaytaravergach, bizning ko'nglimizda ham haligi ko'pchilikka nisbatan g'azab olovi yona boshladi. Qarabsizki, endi haligi ikki insonni safi 9 kishiga yetdi. Biroq bizni har ikki tarafdan farqimiz, ularni ustozlari qilgan xatolaridan ayb izlasak, ular esa ham ustozlaridan, ham o'zlaridan, ya'ni butun bir jamoatdan ayb izlashardi. Shu sababli biz har ikki taraf bilan birodarona xayrlashdik-u, biroq ular o'z pozitsiyalarida qolib, bir-birlaridan ranjigan holda ketdilar. Voqeaning alamlik joyi shu ediki, janjal avjiga chiqqan payt yoshi ulug' bir kishi kelib, o'rtaga savol tashladi. Sizlar qaysi dindansizlar deb. Barchasi islom deya javob berdi. So'ng haligi kishi, deylik ikkalalaringdan biring haqsan. Nima, islomda haq shunaqa urush janjal bilan yetkaziladimi? Agar shunday bo'lsa, unda haqni nohaqdan farqi qayerda qoladi? Qayerda qoladi? Degan ma'nodagi gaplarni aytdi. Hammasi jim bo'lib qoldi. Meni e'tiborimni tortgan tarafi haligi kishidan spirtlik hidlanib turardi. Spirtlik hidlanib turardi. Achinarlik tarafi esa, bugungi ummatning ba'zi yoshlari gohida ibodatda bo'la turib, ibodat ustida tortishib, ichkilikka ketgan qavmchalik tafakkur qilmay qo'ydi. Qilmay qo'ydi. Bugungi ummatning yoshlari g'azab qilsa kofirga emas, mu'minga g'azab qiladigan bo'ldi. Qiladigan bo'ldi. Bugungi kun yoshlari Qur'on va sunnatga emas, kostyumshim va galustik taqqan model sifat maddohlarning yolg'on aralash allalariga ergashadigan bo'ldi. Ergashadigan bo'ldi. Ha, bugun shunday holga keldikki, ba'zilarini ota-onasini so'ksangiz g'azab qilmaydi, biroq ular internet orqali ergashgan insonini xatosini aytsangiz, kifoya, yo salafi, yo adashgan, yo xavorij bo'lasiz. Yo xavorij bo'lasiz. Yoki bo'lmasam yana boshqalar uchun yo murtad, yo kofir, yo mushrikka chiqasiz. Yo mushrikka chiqasiz.
Astagfirullah. Biz axir bir ümmet edik. Bu ümmetin birligini, birdamligini Andalus Fathı nomli kitoblarda, İstanbul Fathı nomli kinolardagina qoldirib ketgan ümmetten bo'lib qolmaylik. Axir har qanday olimni ham adashligi bor. Yo'q, meni ustozim xato qilmaydi degan kimsalar iymonini yangilab olsinlar. Chunki omilardan ko'ra olimlar ko'proq adashadi. Shogirdlardan ko'ra ustozlar ko'proq adashadi. Ha, shaytonning savodsizlar bilan deyarli ishi yo'q. U asosiy kuchini olimlar, ustozlar tomonga tashlaydi. Chunki 100 nafar o'quvchidan ko'ra birgina ustozni adashtirib qo'ysa kifoya. Ustoziga sodiq shogirdlar o'z-o'zidan shaytonning hilasi ortidan yuraveradi. Men bu gaplarim bilan nima demoqchiman? Demoqchimanki, siz u biz bir insonni boshqa bir insonga ergashgani uchun o'z birodarimizdan nafratlanishni bas qilaylik. Agar siz u biz nohaq deb bilgan insonga ergashib qolgan bo'lsa, buning uchun undan yuz o'girib tashlamaylik. Axir bu ergashsa ilimsiz, bilimsizligi tufayli xato qilib ergashadi. Xato qilishlik esa inson fitratida bor narsa. Biz musulmonlar xoh shaxs, xoh jamoat sifatida bo'lsin, ana o'sha bizda mavjud bo'lgan xato, kamchilik va nuqsonlarimiz bilan birga barchamiz bir ummatmiz. O'zingiz o'ylang. Internet u oynayi jahonlarda, musulmon mamlakatlarida bo'layotgan holatlarni ko'rib barchamizning yuragimiz birdek eziladi. Shu sababli ijtimoiy tarmoqlarni izohlarida yoki umuman olganda hayotda ham barchamiz birdek duolar qilishni boshlaymiz. Allohim o'zing yordam ber. Allohim zolimlarga o'zing kifoya qil. Nusratingni ber. O'zing bizlarni birlashtir va hokazo. Lekin alam qiladigan joyi shuki, oradan hech qancha vaqt o'tmay, boshqa bir videoning izohida bir-birimizga Allohning g'azabini keltiradigan gaplarni aytishni, yozishni boshlaymiz. So'kinish, ayblov, takfir, baroat e'lon qilish. Biz faloniylardan barimiz, biz fismadoniylardan barimiz, unisi bunisidan bari, bunisi esa unisidan bari. O'zaro bir-biridan baroat e'lon qilganlar, o'zaro takfirlashgan, o'zaro la'natlashgan hamma-hammasini hisoblab maydondan chiqarib tashlayversak, maydonda hech kim qolmaydi axir. Chunki hamma o'zicha haq. Bu ummatning birligi, birdamligi tiklanmas ekan, haqdorlar ko'payaveradi. O'zingiz o'ylang, hoy mening hurmatli birodarim, shu holatda bizlarga nusrat keladimi? Shu holatda bizlar birlasha olamizmi? Shu holatda biz yordamga muhtoj bo'lgan va bizning ularga yordam berishimiz vojib bo'lgan ummatga yordam bera olamizmi? Nahotki bizlarga keladigan nusrat o'z birodarimizni obro'sizlantirish ortidan kelsa. Nahotki bizlarning birlashishimiz, o'zaro takfirlashish, ayiblash, la'natlashish, baroat e'lon qilish va hokazolar ortidan amalga oshsa. Nahotki Falastin, Suriya, Kashmir, Turkiston ozod etilishi, sen salafi, men maturidi, u hanbali, bu hanafi deb aqida parastlik, mazhab parastlik, turli xil tarafkashlik qilishligimiz ortidan ozod qilinsa. Bu ummatning erkaklari tahoratga suvni gazda isitish kerakmi yoki tokda deydigan darajada maydalashib ketgan bir zamonda dunyoning turli xil mintaqalarida muslimalari yo ochlikdan yo libosi yuqaligi bois sovuqdan alhol kabi lagerlarda vafot etmoqda. Men bu gaplarim bilan musulmonman deganki odamni haqda ekan deb ketishlik kerak demoqchi emasman. Albatta, dinni niqob qilib dinimizga zarar yetkazayotgan xoin zarar ko'randalarni aytib turishlik, ulardan ogoh etishlik tarafdoriman. Lekin bir insonga bilimsizligi bois ergashib yurgan dindoshlarimizni qoralab, ulardan nafratlanishligimiz ortidan foyda kelmasligini eslatmoqchiman xalos. Yodingizda bo'lsinki, islom va musulmonlarning foydasiga so'z so'zlamagan bu tillar qiyomat kunida o'z sohibiga hasrat va nadomat sababi bo'lur va u inson hayoti dunyoda bu tilim koshki soqov bo'lsaydi deyishligi aniqdir.
Gapirsak yaxshi gap gapiraylik, yoxsa sukut saqlaganimiz o'zimiz uchun yaxshiroqdir. Yoki nima? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning menga ikki jag'ingiz orasidagi narsalarni saqlashga kafil bo'ling. Men sizlarga jannatga kirishingizga kafil bo'laman deb aytgan hadislarni eshitmaganmiding? Yo bo'lmasam, fatvoga bir-birimizni takfir qilishda, murtad deyishda yoki adashganga chiqarishda shoshilmaylik, jur'at qilavermaylik yoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning fatvoga jur'atliroqingiz jahannamga jur'atliroqingizdir deganlarini xabari kelmaganmi bizlarga? Albatta kelgan. Biz to o'zimizdagi narsani o'zgartirmas ekanmiz, Alloh bizlarning ahvolimizni o'zgartirmaydi va nusrat ham bermaydi. Keling ey birodarlarim, Islom va uning ahlini Alloh uchun yaxshi ko'raylik. Kufr va uning ahlini Alloh uchun yomon ko'raylik. Allohga qasamki, mana shu haqiqatga yaqin bo'lgan ishdir. Ey ahli Islom, barchangizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Siz bilan biz bir ummatmiz.